Oldi chashkamizni modellashtirib bo'lganimizdan so'ng endi orqaga o'tishimiz kerak bo'ladi. Lekin orqada bizada hech qanaqa formalar bo'lmagani uchun, ya'ni modellashtiriladigan chiziqlarimiz bo'lmagani uchun biz kelinglar avvaliga poyesni qanaqa bo'lishini ko'rib olamizda, ana undan keyin birgalikda orqa detalni modellashtiramiz. Bizning fasonimizda poyesimiz, ya'ni poyesimiz bizada krujavadan bo'ladi, gipyurdan bo'ladi. Mana shu krujavamiz oldi kalta, yoni uzun edi. Va mana shu yoni uzunrog'i albatta orqada takrorlanishi kerak bo'ladi. Mana shu kelinglar o'lchamlarni qo'yib olamiz. Demak, biz hozir modellashtirayotgan vaqtimizda mana bu ikkita chiziqni ham tushirdik. To'g'rimi? Yoki bunisidan poyesimizni uzunlashtirishimiz kerak bo'ladi. Chunki hali mana bu chiziqlarimizni ulayotgan vaqtimizda bizga qaysi biridan ulashimiz juda ham muhim hisoblanadi. O'zi aslida poyeslarimiz bizada mana bu chiziqdan ulanadi. Demak, bu yerda ham xuddi shu. Demak, gipyur poyesda ham biz mana shundan foydalanamiz. Demak, poyesimizni uzunligini aynan mana bu chashkani tegidan boshlab hisoblaymiz. Mana. Xo'p, nima qilamiz? Mana bu gipyurimizni mana bu oldi o'rtasi necha santimetr bo'lishi kerak. Bu albatta o'zimizni dizaynimizga havola. Xohlasak tekis qilishimiz mumkin, xohlasak oldi kalta, yoni uzun qilishimiz mumkin, yoki bo'lmasam yana boshqa ko'rinishda bo'lishi mumkin. Mana bu chiziqlarimizni o'tkazayotgan vaqtimizda biz qanday matodan o'zi poyesni tikmoqchimiz yoki qanday matodan bo'ladi. Masalan, однотонный matolardan qiladigan bo'lsak, biz braletimizni mana bu chizig'imizni qanday bo'lishini biz chizayotgan vaqtimizda umuman o'ylamasligimiz mumkin. Chunki bizning однотонный matolarimizda hech qanaqa naqshlar yo'q, hech qanday festonlar yo'q. Lekin biz gipyurdan ishlaganimizdan keyin gipyurda feston bor va bizga mana bu joyi biz festonni tushirishimiz kerak bo'ladi. Feston bo'lganidan keyin bizning mana bu chizig'imiz to'g'ri chiziqdan iborat bo'lishi kerak bo'ladi. Mana orqada ham xuddi shunaqa. Agar chiziqlarimiz har xil egri qiyshiq bo'ladigan bo'lsa, bizning festonimizga yotmaydi. Shuning uchun biz mana bu shakldan, yo'nalishdan foydalanamiz. Oldida kelinglar, men xo'sh 2 sm pastga tushiraman. 2 emas, 1,5. Mana bu poyes 21-nuqtadan pastga 1,5 sm belgilayman mana. Va yonidan, mana bu yonidan pastga 5 sm belgilayman mana. 5 sm menga yetadi poyesga. Endi bu ikkala chizig'imni birlashtiraman. Kelinglar, men hozircha qalamda ishlayman. Mana. Qalamda yaxshilab chizishga harakat qilaman mana. Chizib olaman. Endi xuddi mana shu o'lchamni olib, endi to'g'ri gorizontal chiziq o'tkazaman. To'g'ri gorizontal chizig'imni o'tkazib olaman. Chizib oldim mana. Demak, menda poyesimning uzunligi, ya'ni ko'rinishi xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ana endi biz mana bu orqa poyesni tushirishimiz mumkin bo'ladi. Orqa poyesni tushirayotgan vaqtimizda endi bir narsani o'ylaymiz, ya'ni orqa poyesimizni hali biz modellashtiramiz. Modellashtirish deganda nimani tushunamiz? Mana bu vitichkalarimizni yopamiz. Mana bu joyda bizani poyesimizda ulanadigan joyi bor mana. Bizani poyesimiz va mana bu joyda bizada chiziqlarimiz turibdi. Bu chiziqlarimizda chokli bo'ladimi yoki choksiz bo'ladimi? Yoki mana bu joy yaxlit gipyurdan bo'lishi ham mumkin. Mana shu narsani albatta o'ylab olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu joyda. Xo'sh, men mana bu joyini yaxlit qilaman. Demak, men orqa poyesimni yaxlit gipyurni o'zidan tayyorlab qo'yib olaman. Endi agar biz orqa poyesimizni ham mustahkamroq bo'lishini xohlasak, mana bu joyga chok tushirib, xuddi oldida mana bu poyesimizga chok tushirgandek, chok tushirib, mana bu chokimizni yana ham mustahkamlasak bo'ladi. Nima bilan? Rezinkalarimiz bilan mustahkamlashimiz mumkin bo'ladi.
Kimga qanaqa? Marhamat, siz xohlasangiz yaxlit qilishingiz mumkin, xohlasangiz rezinkadan foydalanishingiz mumkin. Kelinglar, men mana bu joyini chokli qilaman va pastki tomonini fiston qilaman. Yuqori qismi menda rezinka bilan обработка bo'ladi. Ya'ni fistonli rezinka bilan. Qalinligicha qoldirishingiz ham mumkin. Bu o'zingizga havola, lekin men ozgina ingichkalashtiriraman, chunki mana bu joyda men 1,5 sm pastga tushganman. Demak, 1,5 bu yerda tushdimmi, mana bu joyda ham tushsam bo'ladi yoki shundayligicha qoldirishim ham mumkin. Lekin men biroz tushiraman. Mana shuni tushirayotgan vaqtimda endi bitta narsani bilishim kerak bo'ladi. Menda mana bu joyda taqilma bor. Taqilma qo'yaman. Taqilmam tayyor taqilmami yoki metrajniy taqilmami? Agar tayyor taqilma bo'ladigan bo'lsa, mana bu taqilmaga mana bu razmerim mos bo'lishi kerak. Agar 5 santimetrli taqilma bo'lsa, demak mana bu joyim shunga mos bo'lishi kerak. Agar 3 santimetrli taqilma bo'lsa, unda 3 santimetrga moslashim kerak bo'ladi. Shuning uchun mana shu joyda ahamiyat beramiz. Yoki bo'lmasa, masalan 5 santimetrli taqilma bo'ladigan bo'lsa, masalan mana bu joyda 5 deylik. Mana bu chokimizni rezinka bilan обработка qilganimizda rezinkamizni mana bu joyda fiston bo'ladi. Mana bu fiston ko'rinib turgandan keyin mana bu 0,2-0,3 mm, ba'zida 0,4 mm beradi. Shuning uchun mana bu chiziqni chizayotgan vaqtimizda albatta mana bunga e'tibor beramiz. Va mana bu joydagi fistonimizni shunga moslab belgilashimiz kerak bo'ladi. Demak, biz mana bu chizig'imizni belgilayotgan vaqtimizda kengligini taqilmamizga e'tibor beramiz. Qanday taqilma qo'ymoqchimiz? Necha santimetrli taqilma qo'ymoqchimiz? 3 santimetrlimi yoki 5 santimetrlimi? Yoki bo'lmasam bu tayyor. Mana bunday metrajni qo'yishimiz mumkindir. Balki. Demak, nima qilishimiz kerak ekan? Mana bu orqa o'rta chizig'ini uzunligini aniqlayotgan vaqtimizda biz mana shuni o'lchamiga qarab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari masalan bu nima hozir o'lchayman. Menda bu 4,8 mm. 5. Bu tomoni 5, mana bu tomoni 4,9 ekan. 4,9, 4,8. Mana bu shunaqa bo'lsa, masalan 5 cm deydigan bo'lsak, agar biz mana bu joyini 5 cm qilishimiz mumkin. Lekin bizda hali yuqorida mana bu rezinkamiz ham bor. Mana shu rezinkamizda nima bor? Mana bu joyda fistoni bor. Mana bu fiston ko'rinib turadi. Demak, bu fistonimiz mana bu 5 cm ga yana qo'shimcha qiymat qo'shib beradi, ya'ni o'lcham qo'shadi. Bu degani, agar fistonimiz 0,3 bo'ladigan bo'lsa, 5,3 bo'lib qoladi va mana buni ichiga kirmaydi. Chunki bu ichiga kirg'iziladi. Mana bu esa ichiga kirmaydi, aksincha mana bu ko'rinishda обработка qilinadi mana. Lekin bundan qo'yadigan bo'lsanglar ham albatta mana bu kurchoklarga e'tibor berib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana. Agar siz 3 santimetrlik qiladigan bo'lsangiz, mana bu 3 ta yoki 4 ta shunga qarab e'tibor beramiz. Balki 2 ta qo'yarsiz. Agar tayyor bo'ladigan bo'lsa, tayyorga qaraymiz hamda mana buni qo'shimcha olishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz masalan mana buni 5 cm deydigan bo'lsam, mana buni agar 0,2-0,3 mm deydigan bo'lsam, demak mana bu joyim menda bu 5 bo'ladigan bo'lsa, bu 0,3 bo'ladigan bo'lsa, demak men mana bu joyga 5 cm emas, 4,7 mm qo'yishim kerak bo'ladi. Ya'ni 4 cm 7 mm qo'yib, mana buni qo'shimchasini hisobga olishim kerak bo'ladi. Mana shu ko'rinishda hisob-kitob qilib olamiz. Tayyorlab bo'lganimizdan so'ng endi bemalol mana bu o'rta chizig'imizni qo'ysak ham bo'ladi. Demak, xo'sh, menda 4,8, ana bu 0,2-0,3. Xo'sh, 4,8 dan men ayiraman 0,3 ni 4,5 bo'lar ekan. 4,5 yoki 4,6. Mana. Belgilab tayyorlab olaman. Hali biz buni primerkaga yig'amiz, primerkada ko'ramiz. Lekin hali bizda chok haqalarimiz bor. Bemalol mana shu chok haqalarimizni beramiz, keyin primerka jarayonida ko'ramiz. Demak, men hozir mana bu joydan qo'ydim, mana bu joydan qo'yaman. Mana. Demak, 4,6 ni qo'yaman. Mana bu joyda bo'lar ekan menda. Qaranglar qanaqa pastda.
juda ham pastga ochilib ketdi mana. Endi agar juda ham mana bu ochiq bo'ladigan bo'lsa, juda ham ochiq bo'ladigan bo'lsa, biz mana bu gipyurimizni umuman chokka mana bu krючокimizga kirgizmasligimiz ham mumkin. Mana bu joyda kelib to'xtashi ham mumkin. Oldida to'xtashi ham mumkin. Demak, men mana bu krужевamni birga, ikkalasini birga mana bu krючокni ichiga kirgizmoqchiman. Demak, men mana shu qiymatni pastdan qo'yib olaman. Xo'p, 4.6 qo'yaman. Hamda mana to'g'ri chiziq, chap tomonga gorizontal chiziq chizib olaman. Chiziq chizib olaman. Va endi mana ko'raman. Demak, menda mana bu ikkita bo'ldi mana. Qo'yib oldim. Ana endi men mana bu bilan mana bu yon chizig'imni boya 1,5 sm tushirgandim. Buni mana bu ko'rinishda qo'yib olishim kerak bo'ladi mana. Mana shu ko'rinishda qo'yib olishim kerak bo'ladi. Lekin mana bu poyezim menda juda ham pastga tushib ketdi. Ya'ni mana bu poyezdan chiqib ketdi. Lekin poyez iloji boricha o'zini o'rnida qolishi kerak bo'ladi. Mana juda ham kichkina bo'lib qoldi poyezim, ingichka. Mana buni tortish kerak. Demak, men ozgina yuqoriga hozircha 2 sm tepaga zapas beraman. Zapas berib turaman. Hali primerkada ko'ramiz. Ja bo'lmasa mana bunga almashtiraman. Chunki men juda ham ingichka qilib bora olmayman. Chunki juda ham ingichka qilsam hali primerkada qolipda turmasligi mumkin. Demak, 2 sm ko'tarar ekanman. Chap tomonga gorizontal to'g'ri chiziq o'tkazaman mana boshqa rang bilan yurdim. Va birlashtiraman mana. 1,5 sm tushiraman, chunki oldida tushirgan edim mana. Belgilab olaman. Hamda kelinglar bu chiziqlarimni ham tushirib olaman. Ajratib olaman. Chunki hozir men bu detallarimni lekalaga tushiraman mana. Lekalaga tushirib tayyorlab olaman. Va mana bu joyda menda rezinka bo'ladi mana. Chizig'imni tushirib olaman mana. Endi kalkaga tushirib olamiz. Kalkaga tushirayotgan vaqtimizda iloji boricha yonidan joy qolishi kerak bo'ladi. Yonidan joy qoldiramiz. Avvaliga pastki poyezimizni, keyin yuqori poyezimizni tushirib olamiz. Tushirayotgan vaqtimizda birinchi mana bu vetichkasini tushiramiz. Mana. Vetichkani tushiramiz. Mana. Tushirib oldik, yozib qo'yamiz. Orqa. Mana endi buni olib vetichkamizni birdaniga mana shu ko'rinishda yopamiz. Mana. Mahkamlaymiz. Buni ham mahkamlab olamiz. Endi mana bu ko'rinishda davom etamiz. Pastki poyezni tushirib oldim. Endi yuqori poyezimni tushirib olaman. Xo'sh, birinchi bo'lib orqa o'rta.
Xo'sh, mana bu joyda menda chizig'i bo'lardi. Agar adashmagan bo'lsam hozir mana. Mana bu joyda menda choq bor. Pastki poyasimda ham tekshiraman. Tushirib oldim. Chunki yuqori poyasim mana shu joyda bo'ladi. Yurg'izaman. Shoshilmaymiz. Adashmaymiz. Chiziqlarimizni hatto tushirib qo'yishimiz kerak emas. Xo'sh. Hozir mana menimcha chalg'idim mana. Chunki mana bu joyda menimcha adashdim. To'g'ri, mana. Adashibman mana. Shuning uchun sizlar qora qalam bilan ishlanglar. Menda endi marker bo'lgani uchun mana qo'yib olaman, yozaman orqa o'rta. Endi mana buni men hozir birdaniga tekshirib olaman. Yo'q, mana bu joyda men to'g'ri bajaribman. Tushirib olaman. Adashmasligim uchun men mana buni o'chiraman. Mana qo'yib olaman. Endi oldi poyasimni ham tushirib olaman. Aylantiraman. Joy qoldiraman. Bulovkalayman albatta. Yozaman yondi. Oldi. Mana yopaman vitichkam. Chizib tayyorlab olaman. Yozib qo'yaman. Oldi. O'rta. Mana. Oldi va orqa poyaslarimni tushirib tayyorlab oldim. Endi bularni yonidan joy qoldirib kesaman. Keyin bir-biri bilan mana bu kesimlarini tekshirib chiqamiz. Endi oldi poyasimizni to'g'rilab olamiz. Ya'ni chiziqlarimizni tekislab olamiz. Mana bu menda oldi o'rta, mana bu poyasimni yuqori qismi, mana bu yon. Endi poyasimni pastki tomoniga qaraydigan bo'lsanglar, e'tibor bersanglar, ikkalasi ikki xil. Bizda bu chizig'imiz to'g'ri chiziq bo'lishi kerak. Nima uchun? Chunki bu yerda fiston bo'ladi. Men qalam bilan ishlayapman, qizlar, mana. Chizib olamiz. Yetadi. Endi nima qilamiz? Endi orqa bo'lakda ham shu kesimlarimizni to'g'rilab olamiz. Mana orqa poyasimiz turibdi. Kelinglar poyasni pastki tomonidan boshlaymiz. Men o'zimga qulay qilib qo'yib olaman. Qo'yganimda nimani ko'raman? Mana bu poyasimni bu pastki qismi. Mana bu menda yon.
mana bu joyda yon chokim, mana bu joyda mana feston bo'ladi. Feston bo'lganda bizga mana bunday chiziqlarni umuman keragi yo'q. Bu chizig'imiz bizga to'g'ri bo'lishi kerak. To'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi. To'g'ri chiziq qilib chizib olamiz. Endi mana bu yuqori qismini esa, ya'ni poyesni, xo'sh, mana bu ustki qismi. Poyesni yuqori qismi ulanadigan joyini chiziqlarini tekislab olamiz. Nima qilamiz? Lekal lineykani olamiz. Men o'zimga qulay qilib olaman. Mana qo'yamiz. To'g'irlab olaman mana. Ozgina to'g'irlab oldim. Endi mana buni ham to'g'irlab olaman. Poyesni yuqori qismini mana qo'yaman. O'zimga moslayman. Mana. Ozgina mana bu joydan chiqaman. Mana. Mana. Hozir men mana bu joyini mana ulanadigan, mana bu joyga, mana bu joyini ulanadigan joyini qilaman. Mana bu joyda o'zi kirdimmi, bu joyda o'zi chiqiladi. Qo'yib oldim. Endi mana bu joyini qaranglar, ikki xilligini to'g'irlab olishimiz kerak bo'ladi. Lekin hozircha men bunga tegmay turaman, chunki men hali yon chiziqlarimni ham qo'yib, mana buni bir xil qilib tekislab olishim kerak bo'ladi. Mana. Kelinglar, hozir shuni bajaramiz. Poyesimni yuqori qismini chizig'ini tekislashim uchun menga mana bu yon chiziqlarim kerak bo'ladi. Ya'ni oldi yon bilan orqa yon chiziqlarimni birlashtirishim kerak bo'ladi. Qanaqa qilib birlashtiraman? Mana bu ko'rinishda qo'yib olaman. Qo'yaman. Mana bu chiziqlarimga qo'yib olaman. Mana. Mana buni qo'yib oldim. Hozircha buni bostirib turaman. Xo'sh, bu joyda orqa ham bor. Kelinglar, buni qo'ymay turaman mana. Agar qo'yadigan bo'lsam, kelinglar, nimani ko'ramiz. Mana. Ko'rishingiz mumkin qanaqa ko'rinish. Lekin bu plavno ketish kerak, ya'ni bir-birini takrorlash kerak. Uning uchun men o'zimga kelinglar qulay qilib qo'yib olaman mana. Xo'sh, qotirib olamiz. Chizig'imiz qiyshayib ketish kerak emas. Qiyshayib ketish kerak emas. Qo'yib oldim mana. Ko'rishingiz mumkin qanaqa chiziqlardan iborat. Endi buni men lekalani qo'yaman. Mana lekalani qo'yib, xo'sh, endi to'g'irlashim kerak bo'ladi. Xo'p, avvaliga men qalamdan foydalanaman. Mana. Mana bu ko'rinishda qo'yib olar ekanman. Mana oldida ham ozgina yana to'g'irlar ekanmiz mana. Mana bu joyga chiqdi mana. To'g'irlab tayyorlab oldim. Endi hozir bu yerda men mana bu joyga buni tushirishim kerak bo'ladi. Tushirishimni eng oson yo'li mana bu detalimni bu yoqqa qo'yaman mana. Qo'yganimda aniq ko'rinadi. Buni bu tomonga qo'yib olaman. Qiyshayib ketmasin. Qiyshayib ketish kerak emas. Chizib tayyorlab olaman. Endi mana bu detalimizni qo'yganimizda pastga ham e'tibor beramiz. Demak, pastini ham to'g'irlaymiz. Ko'rib turibsizlar, sizlarga juda ham mayda bo'lib tuyulishi mumkin.
Bu ichki kiyim bo'lgani uchun emas, o'zi umuman hamma kiyimlarda shunaqa korrektirovka qilinadi. Keyinchalik bichayotgan vaqtimizda primerkaga yig'ish jarayonida, ya'ni tikayotgan vaqtimizda hamma chiziqlarimiz, kesimlarimiz, hamma choklarimiz bir xil bir-birini ustida yotishiga mana shu narsa juda ham katta sabab bo'ladi. Shuning uchun erinmaymiz. Qo'yib olamiz va albatta bu narsani mana bu joyda takrorlaymiz. Qo'yib olamiz. Mana shu joyda agar sizlar yonimda bo'lganinglarda sizlarga savol bergan bo'lardim. Sizlar andoza qilayotgan vaqtinglarda mana shunday ishlarni bajarasizlarmi? Qilgan andozanglar qanday chiqadi? Shuni so'ragan bo'lardim. Chunki oxirgi natija aynan mana shu narsalarga bog'liq bo'ladi. Mana chizib men tayyorlab oldim. Manda mana bu detalim tayyor bo'ldi. Endi keyingi qiladigan ishimiz bizni mana bu bralet chashkamizda mana bu poyezimiz yuqorida turibdi. Mana buni biz kesib olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Lekin men hozir kesmadim, chunki men chok haqlarimni berib, ana undan keyin kesaman. Endi hozir biz mana shu pastki poyezimizni chashkadagi mana bu poyez bilan uzunligini bitta tekshirib olamiz. Nima qilamiz? Qanday tekshiramiz? Qo'yamiz. Xo'sh, olamiz. Voy, bulavkani qo'yamiz mana. Qo'yamiz bulavkamizni. Qo'yamiz qalam bilan kalkani qo'yamiz. Mana bu bizda boya mana bu chiziq edi. Endi bu chizig'imiz mana bu chiziqqa o'tdi. Chunki relyefimiz o'zgardi. Albatta belgi beramiz. Qo'yamiz va endi mana buni bu yerdan qo'yishni boshlaymiz. Ko'ramiz. Xo'sh, olib kelamiz. Xo'sh, hammasi joy-joyida. Andozalarimiz bir-biriga juda ham yaxshi to'g'ri kelyapti. Endi bemalol mana bu andozalarimizga chok haqlarini bersak bo'ladi. Ana undan keyin kesamiz. Chok haqlarimiz 0,5 sm dan iborat bo'ladi. Mana oldi chashkalarimiz va oldi poyez, orqa poyezlarimizni chok haqlarini berib kesib tayyorlab oldik. Endi bitta narsamiz qoldi. Mana bu orqa bo'lakda biz taqilmani o'rnini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni taqilmani haqqini bu yerdan chiqarib tashlashimiz kerak bo'ladi. Bu o'lcham 1,5 sm dan 4 sm gacha belgilanadi. Kelinglar, men hozir o'rtacha 3 sm chizaman hamda kesmasdan turib faqatgina oddiy buklab qo'yaman. Mana 1, 2, 3. Mana 3 sm chizdim. Xo'sh, mana albatta chok haqini ham birdaniga chizib qo'yaman. Bu yerda ham xuddi shu mana. Xo'sh, 3 chok haqi mana bu tomonga chizaman. 0,5 chizib tayyorlab olaman. Hamda bu chiziqlarimni kessam ham bo'ladi. Kelinglar qizlar, birdaniga kesib olaman. Bu yerda ham kesib olaman. Kerak emas menga mana. Xo'sh, mana bu joydan kesaman, mana. Kesib tayyorlab olaman. Orqa o'rta chizig'imdan taqilmani o'rnini olib tashlaganimdan so'ng endi detallarimga yozib qo'yaman. Bu menda yon relyef, mana bu oldi o'rta relyefim, mana bu joyim mana oldi poyezim, orqa poyezlarim. Demak, yozamiz. Orqa. Hamda albatta yepyurda fiston joylari detalni qayerda joylashadi, shu narsani yozib qo'yaman. Mana orqa poyezimda mana bu detalimni pastki tomoni krujevani fiston tomoni tushadi. Demak, yozib qo'yaman fiston. Oldi bo'lakda mana bu joyiga fiston deb yozib qo'yamiz. Chunki poyezning pastki tomoni fiston bo'ladi. Gipyurdan. Va oldi bo'lagimda braletimni oldi o'yindim. Mana fiston bo'ladi, ya'ni gipyurdan bo'ladi. Lekin mana bu chetki choklarim esa hammasi rezinka bilan obработка qilinadi. Mana modellashtirishni ham tugatib oldik.